Fakirlar Alisher Navoiy va Zakiriddin Muhammad Bobur tavallud kunlari munosabati bilan telekanalimizda taniqli aktyor va xonandalar ishtirokidagi teatrlashtirilgan musiqiy dastur taqdim etiladi. Premyera 9 fevral kuni. Alisher Navoiyni sevib, tushunib kuylaganimiz uchun hamma ishimiz studiyalarimni yig'ishtirib shu yoqqa keldim. Shunga urg'u berib, shunga bir boshqa teatrdan, boshqa joylardan lokationlar qilib, mana shunaqangi chiroyli, qo'ldan kelgancha bezab, bir e'tibor berib ko'tarish bu juda maqtovga arziydigan narsa. Mana shuni susaytirmaslik kerak. Alisher mol dedi. Bir o'tuz tutay, otki o'trusg'a oning ko'z tutay, necha ko'rgach o'ziga mahfashlar qoshin, yangi oy ko'rgan kishida ko'z tutay. Qiziqarli va ahamiyatli mavzular muhokamasi hafta davomida 19:09 da ko'rishguncha.